Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Qishloq posyolkasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Gulbibi onamni 55 yoshlarida tavallud ayyomida tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Hamza akam nomlaridan, qolaversa o'g'illari Firdavs akam, qizlari Sabina opam Rossiyada. Shu yerdan qizlari Xursand opam, Zarnigor opam, Zargul opam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlasak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadri baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday joyda bo'lgan fayzli xonadonda, fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Albatta, men hurmat va ehtiromlar davramizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Gulbibi opamni davraga taklif qiladim. Albatta, shu yerdan bo'lsalar, Guldiroz Xatsiglar sadosida marhamat. Gulbibi ona tavallud ayyomidan muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar tavallud ayyomidan, tug'ilgan kunlar sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz, bir-biridan mehribon o'g'il qizlaringiz juda ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'ygandiki, bugun xonadon qizi katta shodiyona, katta bayram. Bizlarni dunyoga keltirgan, bizlarni voyaga yetkazgan, bizga ta'lim tarbiya bergan onajonimiz bugun 55 bahorlardan qatnasha olmoqdalar, 55 yoshlardan qatnasha olmoqdalar. Albatta, onajonimizga eng chiroyli sovg'alarni olib kelsangizlar, aynan siz uchun Gulbibi barcha qizlaringiz, o'g'lingiz nomlaridan ajoyib bo'lgan guldastalar, albatta mehmonlarning Guldiroz Xatsiglari sadosida hurmat. Albatta, Gulbibi ona yana bir ajoyib bo'lgan bayramda xursandchiliklar, shodiyonalar bo'lib bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas. Birinchi galda o'g'lingiz Firdavs akam nomlaridan, mehribon qizingiz olislardan Sabina opam nomlaridan, qolaversa shu yerdan Xursand opam, Zarnigor opam, Zargul opamlar nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar. Albatta, ancha bo'ldiki Firdavs akamlar qizlaringiz rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, yaqinda onajonimizni tavallud ayyomlari, shukrona kunlari, onajonimizga shu asnoda o'zimizni cheksiz minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Firdavs aka, men nima deb qo'yay ertaga dedim, kecha kelganimda onajonimni xursand qildim. Men ertaga qanaqa so'zlar bilan tabriklab qo'yilsam, ukajon, men eng zo'r so'zlarni bilmayman, lekin shuni bilamanki, onajonimiz biz uchun juda aziz inson, juda tabarruk inson, eng qadrli insonimiz. Albatta, bejonimizga sovg'a salomlar olib kelsangiz, eng aziz sovg'alarni olib keling dedilar. Aynan siz uchun dunyodagi eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan, albatta, Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar olib kelganmiz. Albatta, Guldiroz Xatsiglar bilan qabul qilib olasiz. Albatta, hali bo'lmasa emas, aynan siz uchun bir-biridan mehribon o'g'il qizlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizlarni oilamizning farishtasi, sarishtasi, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimizga qalbimizda, yurakimizda sovg'amiz bor, dil nomalarimiz bor, qalb nomalarimiz bor dedilar. Shuni onajonimga o'qib berasiz deb iltimos qilganda, Gulbibi ona mayli shuni o'qib bersa, barcha farzandlaringiz aynan siz uchun to'rt qator dil izhorlari. Duo bilan tashlansa ko'p qadamlar, duo bilan boshlansa ko'p qadamlar, ular bo'lki botir bugun odamlar, sog' bo'lishsa baxtimizga onamlar. Murodimiz ko'zlaguvchi mehribon, to'g'rilikka bo'zlaguvchi mehribon, kerak bo'lsa faqat ular berar jon, sog' bo'lsa bas baxtimizga onamlar. Uyimizning ko'rkami ul sarishtasi, go'zallardan go'zalrog'i farishtasi,
bog'lagan u dilimizning jon rishtasi. Sir bo'lsa mas, baxtimizga onamlar. Qayg'urguvchi xoling nima bo'lam deb, yur qarovchi joning sog'mi bo'lam deb, yashaymizmi g'animatim onam deb. Sir bo'lsa mas, baxtimizga onamlar deb olishda jabo masatlardan birda o'g'il qizlar izomlardan qabul qilib olasan, birda qo'llar bosh bo'lsa yana bir bor bo'ldir asad singlar bilan birgalikda yana bir bor tavallud tayyorlar tug'ilgan kunlar bayramlar bo'lib bo'lsa albatta qolib etsa turmush o'rtog'ingiz hamzakam onamdan sizni tabriklayman o'g'il qizlaringiz onamdan gulbibi ona albatta tug'ilgan kunda joy bo'lgan tortirusdagi shamlarni o'chirmasak yaxshi tilaklar ezgu niyatlar bildirmasak tug'ilgan kunda nimadir kamday bo'lib qoladi so'rabdi siz uchun ajoyib shirinliklar ya'ni ajoyib tortlarimiz bor mavsumda turgan shamlarni yoqib beraman endi yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilasiz xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman qolgan mehmonlar mezbonlar bilan birgalikda albatta qo'llab quvvatlab qarash turamiz hammamiz birgalikda marhamat bayramlar muborak bo'lsa albatta aynan siz uchun olisdagi mehribon qizingiz Sabina opamlarda maxsus ajoyib bo'lgan tilla uzuklari tilla sirg'alari bor ekan marhamat man qizlaringizdan iltimos qiladim chiroyli qilib taqib qo'ysalar albatta guldura asqar singlar bilan qo'llab quvvatlab turamiz rahmat yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar tavallud tayyorlar tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin keling albatta aynan siz uchun yandagi ajoyib bo'lgan tilaklarni mana shu yerdagi xolamizga bersak ikki og'iz tilaklarni shu kishidan eshitsak marhamat assalomu alaykum hurmatli mehmonlar mezbonlar qudojonlar mana shu xonadonning eng yaqin jigarlari ya'ni qizlari o'g'illari firdavsjon bugun mana bu xonadonda hamza ukamizda katta bayram katta quvonch bugun tug'ilgan kunlari bu xonadonda bu kelin ajoyib kelin lotereyasiga ukamni lotereyasiga chiqqan bu hamzani lotereyasiga shunaqayi qoldi shunaqayi mamani biror marta buni janjolini urushini mana shu yerda ko'cha boshimi biror marta bularni biror nimani ro'zg'orlarida bir beshta qizu to'rtta qizu bitta o'g'il biror marta bularni janjolini ko'rganim yo'q qizlar bir ajoyib katta bo'ldi ko'zimizni oldida o'g'illari bittagina bo'lsa ham o'ntani javobini beradi u ham o'zimizni ko'zimizni oldida katta bo'ldi o'zimizni farzandimiz shuning uchun biz bu xonadondan hammadan xursandmiz sherdan rahmatlik amakim hayit bo'lib o'tdilar sherdan rahmatlik biylari qaynonalari o'tdilar sherdan mana shular sarobar bo'lib hammalari mana shu ularni so'nggi manzilga uzatdilar shunaqa kelin hammaga ilon tushsin yana kelinlari ham xuddi o'zlariday tushdi ajoyib bittagina o'g'ilga ajoyib kelin tushdi bu kelin adashmaydi bu balo kelin man bugun bu kelinimni tug'ilgan kuni bilan tabriklab unga butun dunyoni yaxshiliklarini butun dunyoni shodliklarini tilayman
Ana shu 5 ta farzandini iloy huzurini ko'rsin. Nabiralarni huzurini ko'rsin. Nabira evrani tagi qop ketsin mayli. Xonadon hamma vaqt xursandchilikda, Murod darsxona hamma vaqt xursandchilikda ochilsin. Ona san mehribonsan. Ona san jonajonsan. Jondan aziz insonsan. Sen sening poyingda butun dunyo ta'zim qiladi. Sen bir qo'ling bilan dunyoni, bir qo'ling bilan beshikni tebratgansan. Shuning uchun eng aziz insonsan, xonajon. Senga qancha qilsak ham kamlik qiladi. Dunyoning shodliklarini bersak ham kamlik qiladi. Seni farzandlaring hech qachon qarzingdan qutulmaydi. Chunki sen uchun hamma vaqt bosh egib, seni xizmatingda bo'lishi kerak, o'g'ilmi, qizmi. Sog' bo'l, omon bo'l, dunyo turguncha tur. Hech qachon baland boshingiz ham bo'lmasin, ko'zingiz nam bo'lmasin. Dilingiz g'amni sezmasin. Topganingiz hamma vaqt do'stlar davrasida bo'lsin. Hamma vaqt shodiyonada yuring siz. Faqat nabirayu evaralarni bog'ida yuring. Yaxshi odamdan bog' qoladi, yomondan dog' qoladi. Bu inson shunaqa yaxshi inson, chunki eri yaxshi inson. Eri qo'lda ko'taradi. Ko'ring, avtoda bitta mashinkasi yo'q. Kim deydi ki, shuni 60ga kirgan deyman. Men 60da onamni bir eslaymanda, dadamni biylarni. Bilarda nima ro'mol chacha, nimalarda nima chachma, nima bitta ro'mol katta ro'mol, aftlarda ajin shunday, menga 60 yashar onamni rasmlari bo'ldi buvimni. Bizlar hozir men nafilim 68ga kirdim, men hozir buvimni shu 60 yashar rasmi bilan o'zimni so'zsam yo'q, men ancha tetikman, ko'stigmasin deyman. U kelinam iloyim 100ga kirsin-u, men shunaqa tetikgina yursin, sarishta esanamjon, biram bir yaxshi inson, endi buni yaxshiligini hamsoya aytmasa boshqa kishi bilmaydi. Sog' bo'ling kelin, hammaga bo'laysiz boshiga. Rahmat. Rahmat yashlar uchun rahmat, rahmat. Rahmat, xolam bo'lsa, tin xolam bilan ishlab yashlar. Rahmat. Rahmat. Ochona. Bijona kimi xolam giram xush omade. Xoharoy dilsozam xush omade. Dodaroy taraf giram xush omade. تاجی سران نوری دیدم خوش آمده تو همین کلین کلگی کشا خری کنن بچه کشا اوزر شدینا تو دوینو چی تلگی ناس هست ما اینو تلگی کنن لوی مکر او کلیم کتی کشا خری کنن گردن کشا ایشی کروش را تیاد بچه کشا اوزر شدینا رحمت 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 یشتر بچه بایم یشتر Assalomu alaykum, xushomadman mehmonim. Dijon sarpadori chitinga tegirni yetdim bilasiz. Mol chor doktor yaxshisar ham mushmon nazni shmo hastin timon hastin dijon. Rahmat, rahmat, yaxshilar, rahmat, yaxshilaringiz har doim bizga hamroh bo'lsin. Albatta, endi shunday chiroyli bayramlarda chiroyli taomlar bilan davom ettiraylik. Yuragimizga e'tiborlarni barchani davlat markaziga chorlab qolamiz. Marhamat, birgalikda. Oh,
Albatta endi shunday chiroyli bayram o'tkazamiz, chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Instagram uchun rasmlarga tushib olamiz. Xab istalikka qoladi, qolaversa tarix zarbalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, gardangina omad fotosessiya. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishlar. Kuningiz, oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.